Bir ameli nasip etsin. Allohim dargohida qabul qilgan tavof ibodatlarimizni ko'p Alloh. 7 marta aylanib soatdan 11 oldi ibodatlarni ado etib endi qaytamiz Xudo xohlasa inshaalloh. Ko'p qatorda tavof ibodatlarimizni, tilovatlarimizni, ziyoratlarimizni Alloh dargohida qabul qilib ko'p qator Alloh baytingga kelgan hammalarini O'zbekiston bo'yicha kelishlarni nasib qilgin. Duolarimizni ijobat qilgin, Alloh dardlarimizga shifo ber.